İçimde. Elyorbek, keling. Ular bilan birgalikda Temirjon ukamiz mana shu Amerikada birgalikda ina qiladigan Sherzodjon ukamizda bu Elyorbekni bir qo'shiqlarini yoqtirib qolgan ekanlar, qaytib-qaytib eshitgan ekanlar. Meni sevib qolganingga hayronman degan qo'shiqlari bor ekan. O'sha qo'shiqdan boshlaymizda. Elyorbek, eng avvalambor bizni zaminimizga, Pop tumanimiz, Sang qishlog'imizga xush kelibsiz. Temurbek, Ahlorbeklarni yuzidan endi Sherzodbek bilan Amerikada birgalashib ishlashadi bu ukalarimiz. Shularni hurmatidan juda ham tez keldim. Sababi mana shularni xursand qilganim uchun. Iloyim hammaning uylarida to'ylar bo'lsin, onajonlar. Temurbek va'dasini ustidan chiqdimi? Xo'p, bo'ladi. Marhamat. Meni sevib qolganingga hayronman aytib beraman, keyin shu qo'shiqlarni aytib beramiz. To'ylar muborak bo'lsin. Telbaman xayolparast Xudaydir, oyog'imni toshlar ezgan jayronman. G'irt telbaman xayolparast Xudaydir, oyog'imni toshlar ezgan jayronman. Mani darddan boshqa hech kim sevmaydi, mani sevib qolganga hayronman. Mani darddan boshqa hech kim sevmaydi, hayronman. Mani kutsa yayloq dala kutar, tosh oynam yo'q atrofini berkitar. Ayasi arrasidan rosa to'yganman. Ko'nglimga ko'z chiqqan chamasiz, sizlarga qaramay qo'yganman. Avvalgi sho'xligim arida, yo o'zim yo'qini qarida, sizlarga qaramay qo'yganman. Sho'xligim arida, hamisha yolg'onchi, sizlarga